Assalomu alaykum, assalomu alaykum, YouTube kuzatuvchilari, chorva ishqibozlar, akalar, biz video съёмка larimiz Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'i, arzonchiroq qishlog'i. Tepaqo'rg'on qishlog'ida olib boryapmiz. Akalar, bugunga xudo xolasa bor, urg'ochini boru, toza Bishkek urg'ochilar, o'ta liderlariga, hurmatli obunachilar. Zo'ridan boqaman deganlarga boru, bir dona qo'chqori bor ekan. Qo'chqorni ham o'ta idealidan so'raganlar ekan. Xudo xolasa kanalimizda yangi, xudo xohlasa aka, bir qo'ylar zo'rlardan olib keldim degan Akmaljon degan ukamiz xonadoniga kelamiz. Akmaljon, Assalomu alaykum, Jalol aka. Yaxshi oldingizmi? Qalaysiz? Simsiz. Yaxshimisiz? Rahmat. Bugunga necha partiya? Bugunga ikki partiya qo'yim bor, aka. Ikki partiya. Bugun narx qanaqa bo'ladi? Siz yangisiz. Narx sinadi, aka. Sinadimi? Sindiraman narxni, Xudo aka. xohlasa. Qo'ylaringiz zo'rlari kelibdi ammo. Qo'ylar zo'rlarga, aka. Ikki partiya qo'y. Ikki partiya. Xudo xohlasa qo'ylaringiz zo'r, Akmaljon. Bular bir dona qo'chqori bor ekan mana. Qo'chqor dona o'zi qo'chqori bilan. bor ekan. Shu qo'chqorni qancha? Mana shu qo'chqorchasini. Hoppa. Akmaljon, qo'chqoringiz ham o'ta charsa ekan, bor u bu qo'chqor. Badani ham yaxshi ekan, Akmaljon, qo'chqoringiz. Yaxshi badani ham, aka. Zo'rdan ekan-da, Akmaljon. Bir dona qo'chqor ekan-da. Bir dona qo'chqori bor. Ha, o'ta ideallardan ekan. Mana, hurmatli obunachilar, bular hammasi urg'ochi. 5 ta urg'ochi. Beshta urg'ochi, bitta qo'chqori. Bir dona qo'chqori bor. Mana, hurmatli obunachilar, zo'ridan boqaman deganlarga qo'chqor qo'shishga tayyor, xudo xolasa bo'ylari endi 75 dan xudo xolasa 80 ga davr. Inshaalloh, xudo xolasa uyaltirmasa shunaqa chiqadi. Mana, hammasini yuzi tiniq, bir donasini qulog'ida mana shu eni bor ekan onasi. Hammasini qulog'i butun ekan, hurmatli obunachilar, mana ko'ringlar yuzlarini. Mana bular o'zi jun olib qo'yilgan ekan, probaga. Tozasidan boqing, boqqanda ham zo'ridan, hurmatli obunachilar. Mana uni ko'ringlar. Hammasi yorma dumba mana. Bular hali taralmabdi, o'sha Qirg'izistondan kelgan bo'yicha anahni tashlanyapti. Yaqinda hurmatli keldi obunachilar. Jalol aka. O, mana, hurmatli obunachilar. Chorchova bor qo'ylar hozir. Ah, o'zi turish aytib turibdi qo'ylarimiz. Qo'ylarimiz ideallar ekan. Hammasi tikka dumba, разрез bor, hammasi xudo xolasa zo'rlar ekan, hurmatli obunachilar. Zo'ridan boqaman deganlar ekan. Akmaljon, bularni yeb ichishi sog'ligi qanday? Ichishi zo'r, aka. Bir hafta garantiya bor. Yeb ichishiga. Yeb ichishiga, Mana. kasal kusaliga bir hafta garantiya. Mana ular julli qo'y, o'zi tulayapti. Ana julli qo'ydi o'shancha, ana shuni o'rtadagini, ana shuni. Ana shuni o'shancha. O'zi tulayapti ekan. Qo'ylarimiz o'ta charsagan, Akmaljonmi. Mana, hurmatli obunachilar, o'zi tulab kelyapti ekan bu qo'chqor sog'liqcha mana. Mana boqsangiz zo'ridan boqing, xudo xohlasa dumba разрез lari ham o'ta ideal darajada. Mana tikka. Zo'ridan so'raganlarga. Mana, hurmatli obunachilar. Ideallar ekan. Qo'yaveraver. Mana. Uzoq tilim olib beryapmiz, hurmatli obunachilar. Bularni yosh oyligi bo'lsa 8-9 oylik. Undan oshiq emas, hurmatli obunachilar. Idealidan boqaman deganlarga mana shu qo'ylarni qo'chqorga tayyoridan, xudo xolasa. Agar rosa tayyor demasalaring, azdan 1-2 oy tutsalaring, o'zidan o'zi qo'yaveradigan sortlar. Bir dona qo'chqori bor ekan. Qo'chqori ham o'ta zo'ridan. Endi buni ko'rsatishdan maqsad, hurmatli obunachilar, kimga qanaqa qo'y yoqadi. Masalan, bularning ichida har kim didi har xil. Akmaljon, hammaga qiziq narxida. Bitta narx aytding, Aka. bo'ldi, pishsin, bu bizda Bitta narx tortib. aytaman. Ha. Obunachilarimizga 4 milliondan beraman mana shu. 4 million so'mdan. 4 million so'mdan. Доставка mizchi? 4 milliondan bir joyga olishsa, aka. Bir joyga. Tanlab olishgachi? Tanlab olishga 4 million 200 mingdan. 4 million 200 ming so'mdan. Ay, mashalloh, hurmatli obunachilar, mana. Mana bu qo'ylarni berib qo'ygan yo'qda, ha, qo'zilarda. Mana. Zo'ridan so'raganlar, mana shu qo'zilar tavsiya qilaman, hurmatli obunachilar. Hammasi ideal, xudo xolasa, o'ta sog'lom, yeb ichishi zo'r. Agar vohadan so'rasiz, biz Buxorodanmiz, yo Xorazm, yo Navoiydanmiz Aka, deyishsa, vodiy bo'ylab Toshkentgacha доставка miz bepul. Undan oyog'i kelishgan xolos. Kelishilgan holda доставка qilib beriladi. Доставка miz bor. Bo'ldi. O'zbekiston bo'ylab. Bo'ldi, mana, hurmatli obunachilar, kimga ma'qul bo'lsa aloqa chiqaversa, xudo xolasa qo'ylarimiz Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'i turibdi. Endi navbat ikkinchi partiyaga. Xohlasa, mana ikkinchi partiyamizga to'rt dona urg'ochidan, puli yengilroqdan so'raganlar, hurmatli obunachilar. Mana hammasi urg'ochi, xudo xohlasa toza simgul, o'zi to'laydigan variant. O'zi mana shu ikkalasi o'zi to'layapti, hurmatli obunachilar. Mana ko'rishlari mumkin. Quloq butun, to'talasini ham qulog'i butun. Xudo xohlasa arzonidan kerak. Yengil-yengil po'choq berib turaman deganlarga shularni tavsiya qilamiz. Xudo xohlasa bahorga bular katta-katta qo'yib qoladi inshaalloh. Yaxshi niyatda oling, yaxshi barakat ovozda. Mana shu ham o'zi to'laydigan sort. O'zi to'laydi mana shu qo'zilar. Mana o'zi to'laydigan. Mana shaq chiqqan o'sha, lekin oqi bor. Hurmatli, shaqi yo'q. Ideallaridan so'raganlar, yosh oyliklar bularki 4 oylik yo 5 oylik bo'lsa, xudo xohlasa. Bo'ylari 65 dan bir mo'ljalim 72-73 ga bo'lsa shunaqa. 70 plus minusga ongla, xudo xohlasa yutasizlar. Ideallaridan boqinglar, hurmatli obunachilar. Yengil kepakni berib, yengil yashab berib tursalar, xudo xohlasa o'zi kelib ketadi mana shu qo'zilar. Bir pasda ko'zga ko'rinib qoladi. Hozir chiqaylik bergan yo'qda bunaqa o'zini. Keyin bo'lib Qirg'izistonda sog'liq qimmat. Mana zo'ridan boqinglar, mana shular qo'y bo'lib qoladi xudo xohlasa. 5-4 oy yaxshi mehr berilsa bo'ldi qo'ylarga. Xo'sh, Akmaljon, endi buni ko'p cho'zish keragi yo'q. Bitta narx ayting. Bitta narx aytaman Jaloliddin aka. Bugun narx sinadi dedimmi, sinadi. Qanchadan? 3 million 100 mingdan beraman aka bularni. 3 million 100 ming so'mdan dastlabkasi. Dastlabkasi vodiy bo'ylab Toshkentga u. Toshkentda vohadan so'raganlargacha. Vohadan so'raganlarga kelishamiz. Kelishiladi. Telefon qilishsin, ish bitadi aka. Masalan, menga bittasi yoqdi deganlarga necha puldan bo'ladi narxni ayting. U oldi qochdi gap kerak emas bizga. Bittasi yoqdi deydilar, 100 ming, 200 ming plus minusi bor. Plus minusi bor. U baland aka, bu zo'rini tanlab oldingiz aka, bu 3.5 tepada deyilmaydi. Yo'q, unaqa deyilmaydi. Telefon mana shu kanaldan telefon qilgan odamga xayriga o'tib berasiz. Xayriga o'tib beraman aka. Oldingi partiyadan ham bundan ham. Oldingi partiyadan ham 100 ming, 200 ming plus minusi bor, xayriga o'tib beraman. Bundan ham o'tib beraman. Bo'ldi, mana hurmatli obunachilar. Bo'lsa bo'lsin. Jaloliddin akam obunachilar bo'lsin. Ha, mana xudo xolasa qo'ylarimiz o'taydigan, puli yengilidan so'raganlarga mana shu qo'ylarni tavsiya qilaman. Bugunga bori shu. Bugunga bori shu. Men ko'p cho'zolmayman-da videoni. Kimga qanaqa qo'y kerak telefon qilishsa, kimga qanaqa qo'y kerak bo'lsa, qo'zimi, katta qo'ymi, olib kelib beraman Jaloliddin aka. Mendan tovushadi qanaqa qo'y kerak bo'lsa. Bo'ldi, hurmatli obunachilar, xudo xolasa aloqaga chiqaverasizlar. Bugunga bori shu. Videolarimiz xato kamchilik bo'lsa, oldindan uzr. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.